Toshkentning qoq markazida topilgan xazina masalasida avvalgi sonlarimizda ilmiy xodim Muhammad Bobur Yusupov bilan intervyu tashkil etgan edik. Shundan biroz o'tib Bosh prokuratura tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, ishchi guruh tuzilib obyektlarda arxeologik qidiruv ishlari olib borilgan. Biroq o'rganish natijasida tarixiy boyliklar topilmagan. Davlat xavfsizlik xizmati ham biror bir tarixiy ahamiyat kasb etadigan boylik topilmagani aytilgan edi. Ijodiy guruhimiz bilan masala yuzasidan malakali mutaxassislar bilan uchrashishga qaror qildik. Tegishliligi bo'yicha topshirilgan tashkilot Qatag'on qurbonlari muzeyi va Alisher Navoiy nomidagi Davlat adabiyot muzeyidagi tajribali olim, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Sirojiddin Ahmad bilan uchrashdik. Hali shu kungacha o'rganilmay qolib ketgan yoki bo'lmasam davr taqozosi bilan yoki boshqa bir shart sharoit sababi tufayli tarix sahifasidan nomlari unutilgan shaxslarni faoliyatini o'rganish masalasida ham katta ishlarni amalga oshirdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Mana bulardan hammaga ma'lum va mashhur bo'lgan olimlardan Aleksandr Eduardovich Shmidt, Simeonov yoki bo'lmasam o'zbek agronom, birinchi o'zbek agronom olimi Abduvahob Murodiyni faoliyatiga bir nazar tashlasak, tarixiy nuqtai nazardan, ilmiy nuqtai nazardan katta ahamiyatga ega ekanligini his qilamiz. Milliy universitetni biologiya fakultetida dars bergan milliy kadrlardan biri Abduvahob Murodiy hisoblanadi. Abduvahob Murodiy 1927 yilda Germaniyadagi qishloq xo'jalik akademiyasini bitirib kelgan inson. Bu inson akademik Shreyder qo'l ostida ishlagan, paxta seleksiyasi bilan shug'ullangan. Nafaqat paxta seleksiyasi bilan, balki o'z davridagi o'sha mavjud siyosiy tuzumni tazyiqi bilan amalga oshirilgan jamoa xo'jaligini tashkil qilishda bir yangicha o'ziga xos usul qo'llagan. Bozor iqtisodiyoti talabidan kelib chiqqan holda aytadigan bo'lsak, nihoyatda o'z davri uchun bozorbop mahsulotlarni yetkazib beradigan bir fermer xo'jaligini tashkil qila oldi. Kunduz kuni uzoq masofadan Milliy universitetga kelib, talabalarga qishloq xo'jaligining eng nozik sohalar to'g'risida saboq bergan. Yaqinda Muhammad Bobur mana bizni Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyiga topshirgan mikroskop ana shu ajoyib inson agronom Abduvahob Murodiyni mana shu inson bo'ladi Abduvahob Murodiy o'z qo'li bilan foydalangan asbob hisoblanadi. Bu mikroskopda paxta seleksiyasiga oid bo'lgan kimyoviy analizlarni ko'rgan, tuproqshunoslik sohasidagi bo'lgan o'zini tahlillarini o'rgangan. Mana shu bir kichkinagina bir misolni o'zi ham amalga oshirgan ishini nihoyatda ilmiy jihatdan, tarixiy jihatdan, siyosiy jihatdan qolaversa, katta ahamiyatga ega ekanligini ko'rsatadi. Birovlarni fikrini bu yerda keragi yo'q. Faqatgina insonni o'ziga pokiza qalb, keng yurak, katta bilim kerak xolos buning uchun. Ham mardlik kerak. Haqiqiy ilmni qadriga yetadigan, zarshunos odamlarni foydalanadigan narsalaridir. Tarixiy ashyolardir. Ularning qimmatini hech narsa bilan o'lchab bo'lmaydi. Muzeyda hozirgi saqlanayotgan ossuari, ya'ni suyaktollarni olaydik, qadimgi. Nihoyatda qadimgi bu. U 5-asrlarga yaqinroq bir davrni tashkil qiladi. U universitetni muzeyiga yoki bo'lmasam ilmiy o'sha davrdagi 20-chi yillardagi ilmiy tadqiqot markaziga bekordan bekorga borib qoladigan narsa emas. Shmidt, Simeonov va boshqa olimlar bular bir oson yengil tushunchaga ega bo'lgan odamlar emas, bular nihoyatda dunyo miqyosidagi olimlar. Shu nuqtai nazardan u Boburning qo'lidagi narsalar tarixiy nuqtai nazardan
bebaho narsalar. To'plangan hujjatlar, kitoblar hammasini bitta so'z bilan ifodalaganda zar qadrini zarshunos biladi. Zar qadrini zargar biladi. Agar o'sha sohani zargari bo'lmasa, zarshunosi bo'lmasa, uni qadriga yetmaydi, oddiy narsa bo'lib qolaveradi. Uning uchun o'sha buyum bo'ladimi, ashyo bo'ladimi, hujjat bo'ladimi qog'ozda? Yoki bo'lmasa oddiy bir muhr bo'ladimi? Mana shu narsani farqiga borish kerak, ilm kerak buning uchun. Juda katta bilim kerak. Agarda eski fors yoki arab tilidan bexabar bo'lsa, u muhrga bosilgan so'zlarni o'qiy olmaydi. Masalan, Xudoyorxon o'tgan bo'lsa, Xudoyorxonning muhri o'ziga xos bir bodom nusxa, bu nusxada ishlatilgan muhr. Muhammad Alixon Nodira begimning o'g'lini muhri uni o'ziga xos bo'lgan bir muhr. Bularni dunyoning istagan miqyosidagi olimlarni, sharqshunos olimlarni oldiga olib boring, ko'ziga surtib qabul qiladi. Mana Muhammad Alixonning bitta kichkinagina yorlig'ini ko'rsatdim menga bu Muhammad Bobur. Bu tarixiy jihatdan juda qimmatga ega bo'lgan hujjat. Bu narsalarni inkor qilib bo'lmaydi. Tarixiy jihatdan uni baholab bo'lmaydigan darajadagi ashyolardir. Uni inkor qilib bo'lmaydi. Hamma narsani o'zini muddatiga qarab turib belgilanadi. Mana boyiga as-suvari nusyak donni aytayapman. Qani hozir qidirib topib ko'ring-chi o'shani bitta parchasini. O'shandagi yozuvni bitta kichkinagina bir qismini o'qiy oling. Qancha odam o'qiy olar ekan? Uni tor mutaxassislar o'qiydi. Yetilgan mutaxassislar o'qiydi. Oddiy odamga u oddiy chiziq bo'lib ko'rinaveradi. Qadrsiz bo'lib ko'rinaveradi. Shuning uchun aytayapmanki, zar qarini zargar biladi deb. U zarshunos qo'liga tushish kerak. Shuning uchun buni keng jamoatchilik qo'llab-quvvatlash kerak. Ilmiy jamoatchilik ayniqsa. Milliy universitetni o'sha rahbariyati bu narsalarga juda katta e'tibor bilan qarash kerak. Ana o'shandagina bu umumxalq mulkiga aylanadi. Universitetni obro'sini dunyo miqyosida bir ko'taradigan maskanga aylanadi bu. Muhammad Bobur topgan buyumlarni muzeyda shunday bir chiroyli joylashtirish kerakki, muzey talab qonun qoidalarga mos ravishda. U dunyodagi barcha universitetlardan qolishmaydigan bir o'zimizning milliy universitetimizni bir mulkiga ekanligini ko'rsatadigan darajaga kelish kerak. Buning uchun milliy universitet rahbariyati sidqidildan xolislik bilan o'zi ish olib borish kerak. Va keng ilmiy jamoatchilikni bu ishga jalb qilish lozim. Mana bitta misol keltiraman, Muhammad Bobur qo'lda bir teplovozni maketi bor. Metaldan ishlangan. U 20-yillarda ishlanganmi yo uni oxirroqda ishlanganmi? Hozir men xotiramda yo'q endi. Lekin shu maketni hozir ishlab biron-bir zavodga olib borsangiz, shuni bir nusxasini yaratib bering deb. O'zbekistonda o'shnaqa yaratib beradigan tashkilot bormikin? Mana shu oddiygina bir kichkinagina misol. Chunki bizda keyingi davrda mutaxassislarimiz tarqalib ketdi, ko'p sohalar bo'yicha kamayib ketdi, qari yosh katta odamlar o'tib ketdi bu dunyodan, biladigan odamlar. Yoshlarimiz kelyapti, lekin hali u darajaga chiqishiga ancha vaqt bor. Bir mutaxassis sifatida o'ylaymanki, buni respublikamizni rahbariyati, qolaversa universitet rahbariyati jiddiy o'ylab ko'radi va uni qadriga yetadi. Va yaxshi ishlarni amalga oshirilishiga yo'l ochiladi. Taniqli madaniyat xodimi bilan suhbatlashganimizdan so'ng topilmalar orasidagi kitoblar va boshqa yozma hujjatlarning bahosi bo'yicha manbashunos olim bilan suhbatlashishga qaror qildik. Bu topilmalardan bir qismini o'rganayotgan adabiyotshunos olim Otabek Jo'rayev bilan ham suhbatlashdik. Filologiya fanlari nomzodi bizga quyidagilarni ma'lum qildi. Yaqinda kashf etilgan, Toshkent markazidan topilgan nodir topilmalar xazina sifatida baholanyapti. Men bir matnshunos, manbashunos mutaxassis sifatida haqiqatan ham ushbu nodir topilmalarni
millatimiz ma'naviyati, ajdodlarimizning merosini o'rganishda nihoyatda muhim va qiymatli ekanligini alohida ta'kidlamoqchiman. Avvalambor, ushbu manbalar nimadan iborat? U yerda shu ukamiz Muhammad Bobur ta'kidlagan, aniqlagan juda ko'plab moddiy ashyolar bor. Men mutaxassislik nuqtai nazaridan faqatgina u yerdagi qo'lyozmalar haqida ozgina ma'lumot bersam. Bu qo'lyozmalar 20-asrning 20-30-chi nari boringki 40-chi yillar atrofida professor Schmidt va Simyonov tomonidan yig'ilgan. U ikkalasi ham nihoyatda mashhur va nuqtadan olim bo'lishgan va ularni ma'lum sistema asosida, ma'lum bir ilmiy yo'nalish asosida keyinchalik olib borilishi mumkin bo'lgan, hatto ular o'zaro rejalashtirilgan tadqiqotlarni plani asosida yig'ishgan. Bu hujjatlar, kitoblar nimalardan iborat? Jumladan, bu yerda Qur'oni Karimning oldin nusxalari, Sahih Buxoriyning nusxalari, tariximizga oid bo'lgan manbalar, xususan tarixi Roqimiyda eng mukammal nodir nusxasi aynan o'sha kolleksiyada bor ekan. Yoki masalan, Alisher Navoiyning Hamsa dostonlar turkumini hali fanga u qadar iste'molga kiritilmagan nihoyatda o'nakal chiroyli nusxasiga duch keldik. Yoki bo'lmasam, u yerda shunday bir arxiv hujjatlari yig'ilganki, bu aynan 18-19 asrlar o'zbek davlatchilik tarixini o'rganishda nihoyatda muhim. Masalan, Simyonov va Schmidt ko'proq arxiv materiallari, qozilik hujjatlari, xonlik tomonidan yuritilgan vaqf hujjatlarini yig'ishga maxsus urg'u berishgan. Masalan, mana bu oldindagi hujjatlar aynan o'sha kolleksiyaga mansub va menga o'rganib chiqish va bu haqda xulosa berish uchun iltimos qilishgandi. Masalan, mana shu hujjatlar ham o'sha arxivga oid. Bular asliyat. Mana bu hujjat, masalan, Qo'qon xoni Muhammad Alixon tomonidan bir madrasani vaqf hujjati sifatida tasdiqlab berilgan. Bu yerda uni muhri ham bor, nechinchi yilda yozilganligi ham bor. 1228 yil Hijriy. Mana bu esa undan keyingi xonlardan biri Shir Alixonda xuddi shunday bir madrasani vaqf berganligi haqida hujjat bor. Mana 1268 yil 1258 yil sanasi turibdi. Yoki mana bu hujjat Buxoro amiri Nasrulloh tomonidan taqdim qilingan xuddi shunday vaqf hujjatlardan biri. Buni tasdiqlovchi mana bu yerda uni mana muhri ham bor. Bu hujjatlar hammasi ham tarixiy jihatdan, ham huquq tarixini o'rganish nuqtai nazaridan, ham manbalarni o'rganish nuqtai nazaridan nihoyatda ahamiyat. Demak, mana shu hujjatlarga ko'ra biz millatimiz tarixi, millatimiz ma'naviyati, xalqimizning o'tmishdagi ziyoli qatlamini darajasini ham, ilmiy saviyasini ham o'rganamiz. Ya'ni hozirgi kundagi manbashunoslik ilmi faqatgina qo'lyozmalarni o'rganish o'zi bilangina cheklanmaydi. Bu manbashunoslik jamiki ijtimoiy, hattoki aniq fanlarning asosi. Chunki matnni o'rganmasdan turib, matnni sahih ravishda to'g'risini taqdim qilib, fanga taqdim etmasdan turib, biz hech vaqt aniq ilmiy xulosalarga kela olmaymiz. Agar bu hujjatlar tarixchi olimlarni, manbashunos olimlarni diqqat markazida bo'lib, o'zlarining tadqiqotlariga bu yerda qo'yilayotgan masalalarni ham tortsa, ularning ishlari faqat boyiydi. Hozirgi kunda mana muhtaram prezidentimiz tomonidan O'zbekiston tarixini yangitdan va ko'p jiddiy holda tayyorlash haqida, hattoki O'zbekiston tarix kanali ochildi. Alohida farmoyishlar, alohida ko'rsatmalar bo'lyapti. Bu topilgan hujjatlar, manbalar aynan mana shunday tarixiy farmonlarga muvofiq va mutobiq deya olish mumkin. Nega? Chunki hozirgi yoshlarimiz ichida mana shunday intiluvchan milliy merosga o'ta ravishda qiymat bera oladigan yoshlarimiz bor ekan, demak bizning kelajagimiz oydin. Bu manbalarni o'rganish, eng kamida qadrlash har birtamizning burchimiz. Ammo u yerdagi manbalarga bir e'tiborsizlik yoki bo'lmasam panja ortidan qarash esa bu katta bir kemtirlik, katta bir yo'qotishni olib keladi. Men o'zim ko'rgan manbalar misolida bemalol ayta olamanki, u yerdagi xazina chindan ham xazina, uni diqqat qilib o'rganish va albatta olimlar ixtiyoriga berish kelajakda yoshlar bundan bahramand bo'lishi kerak. U yerda yuqorida aytgandek, arxiv hujjatlari va vaqf hujjatlari, ularda orasida bu hujjatlar orasida shajralar bor. Shajralar turli xil bo'ladi.
Masalan, nasab shajara, avlod shajara, irshod shajarasi bo'ladi. Irshod shajarasi bu tasavvuf arboblariga xos. Ya'ni qaysi bir shayx Qodiriya tariqatidami, Naqshband tariqatidami, keyinchalik o'zidan murid yetishtirish uchun o'zidan avvalgi shayxi yoki masalan piri, peshvosidan hujjat, hozirgi til bilan aytganda diplom oladi. O'sha payt tili bilan bu irshod. Ya'ni irshod degani rashid so'zidan to'g'ri yo'lga boshlash uchun unga ko'rsatilgan nom degani. Mana shuni irshod shajra deyiladi. Ya'ni menga mana shu huquqni, mana shu ta'lim tarbiya bera olish imkoniyatini bera oladigan bergan o'sha hujjatni sohibi aslida kim? U ta'limni o'zi kimdan olgan? Bu yerda nihoyatda katta ma'naviy ahamiyat bor. Uni diqqat qilish zarurki, u aslida kim? O'zi ustozi kim? O'zi ustozidan yetuk ravishda irfonga, ta'lim berish huquqiga ega bo'lgan odamgina o'zidan keyingi shogirdga shu huquqni bera oladi. Mana shuni isbotlovchi bu hujjat irshod shajara. Mana shunday bir necha irshod hujjatlar u yerda bor. Yoki bo'lmasam avlod shajaralar bor. Avlod shajarasi ma'lum mashhur odamlarning o'zini nasabi, uzoq o'tmishdagi ajdodlari kim ekan? Shuni aniqlashtirish uchun tuziladi va uni haqiqatdan ham shu ekanligini, shu avlodga mansubligini tasdiqlovchi qozilarning muhri bo'ladi. Masalan, shu bir shajarani ko'rdik, avlod shajara ekan, u yerda Zangiotani onasi, Zangiotani shu ajdodlari haqida ham ayrim qaydlar bor. Demakki, bu Zangiota bilan bog'liq hujjatga ega bo'lib turibmiz. Lekin yana ham aniqlik, yana ham ilmiy dalillarni hali bu shajarani diqqat qilib o'rganish ko'rsatadi. Lekin hozirgi biz ko'rgan ma'lumotlarda o'zi yo'q, bu nihoyatda muhim ekanligini tasdiqlaydi. Yoki bo'lmasam, u yerda juda ham ko'plab o'z davrini shu katta bir qozixon qozi kalonlari, katta bir ilmga ega bo'lgan mudarrislarni, ulamolarni hujjatlarga urilgan muhrlari bor. Agar mana shu muhrlar qancha ko'p bo'lsa, o'sha hujjat e'tiborli hisoblangan. Biz ko'rgan shajaralarning deyarli hammasida muhr bor. Mana bu aytgan vaqf hujjatlarida ham albatta muhr bor. Muhr bormi? Demak, bu o'sha paytda katta bir maqomga, katta bir darajaga, qiymatga ega bo'lgan hujjat hisoblanadi. Agar muhr bo'lmasa, biror bitta odam shuni haq ekanligini tasdiqlamagan bo'lsa, demakki u hujjat e'tiborga uncha olinmaydi. Bu jihatdan baho beradigan bo'lsak, mazkur topilmalarning ichida aniq hujjatlik, aniq muhrlik juda ko'plab noyob ashyolar, noyob arxiv materiallari bor. Ularning hammasi juda ham katta ilmiy va ma'naviy ahamiyatga ega. Ushbu materiallar nafaqat muzey qilib namoyish qilish, bu ushbu materiallarni avvalo sinchiklab o'rganish kerak. Ya'ni buni mutaxassislarga, masalan, manbashunos olimlarga, ulamolarga, shu bo'yicha tadqiqot olib borayotgan keng olimlar muhokamasiga qo'yish kerak. Va har bitta olim o'zini iqtidori, o'zini mutaxassisligi doirasida manbalarga munosib baho berish kerak. Shundagina masala oydinlashadi. Bu haqiqatdan ham nihoyatda muhim ekanligi yana bir kere tasdiqlanadi. Menimcha, buni hech bir shu manba bilan shug'ullanuvchi yoki tarix bilan shug'ullanuvchi olim hech qachon chekinmasa kerak, aksincha bu to'la rag'bat bilan o'z mehnatini ayamasa kerak. Olimlar tomonidan bildirilgan fikrlardan so'ng yana topilmalar egasi Muhammad Bobur Yusupov bilan Bosh prokuratura ma'lumoti yuzasidan suhbatlashishga qaror qildik. Hozirgi kunda endi topilgan topilmalar, ya'ni xazinaning asosiy qismi nimadan iborat deb so'rasa, men aytishim mumkinki, mana O'zbekistondan eng kuchli mutaxassis olimlarimiz har qalay o'rganib chiqishdi, imkoniyat darajasida topilmalarning asosiy qismi, eng katta qiymatga ega bo'lgan qismi bu burjuaziya vakillari va dvoryanlarning saroylarini, hukmdorlar saroylarini bezab turgan o'ta noyob oltin foliantlar hisoblanadi. Ushbu foliantlarni Turkiston o'lkasiga qachon, kim tomonidan va nima maqsaddan olib kelinganligi hozircha noma'lum. Lekin umid qilamiz, hademay bu savollarga javob topiladi. Bosh prokuratura bergan izohga to'xtaladigan bo'lsak, albatta bu biz topgan topilmalarni joyi haqida bir qancha davlat tashkilotlari ma'lumot olishdi. Bundan keyin o'sha binolarda
bizdan keyin universitet olimlaridan tashqari yana qo'shimcha qidiruv ishlari olib borildi. Lekin Milliy universitet olimlaridan ishchi guruhidan tashqari o'tkazilgan barcha qidiruv ishlari deyarli hozircha hech qanday samara bergani yo'q. Ya'ni ular biron bir tarixiy ahamiyatga ega ashyolarni topa olishmadi bizdan keyin. Balki yana o'sha binolarni ayrim qismlarida qolgan bo'lishi mumkin degan taxmin hali ham bizda bor. Albatta bu ish endi bir necha yillar kerak bo'lsa talab etadi, buni javobini vaqt ko'rsatadi. Hozirda mana topilgan topilmalar orasida asosiy qismi mana oltin foliantlar deb aytdik. Ushbu foliantlarni endi hozirgi kunda baholaydigan mutaxassislarni o'zini restavratsiya qiladigan mutaxassis olimlar guruhi bu juda tor doirada ish olib boradigan mutaxassislar bo'ladi. Ya'ni ularni O'zbekiston hududidan topish hozirgi kunda juda katta muammo. Shu sabab ushbu topilmalarni biz bilamizki, Polsha va Germaniyada mana shu yo'nalishda ishlaydigan juda katta ilmiy guruh, ilmiy maktablar mavjud. Mana shu olim hamkasblarimiz bilan bog'langan holda hozirda ushbu topilmalarni restavratsiya qilish uchun, ya'ni topilmalarni umumiy 80% qismi juda yaxshi saqlangan. Faqat 20% ga yaqin qismi og'ir holatda restavratsiyaga muhtoj bo'lganligi sababli ushbu topilmalarni restavratsiya qilish ishlari uchun maxsus laboratoriya va kuchli tajribaga olim mutaxassislar bizga talab etiladi. Hozirgi kunda mana shu laboratoriyani 50% qismi Toshkentga olib kelindi. Yevropaning ilg'or mamlakatlarida ishlab chiqarilgan laboratoriya uskunalaridan iborat bo'lgan laboratoriya, ekspertiza hamda restavratsiya laboratoriyasi. Qolgan 50% qismi, menimcha 2019-yilning sentyabr oylarigacha cho'ziladi olib kelishi. Ana undan keyin laboratoriya tayyor bo'lsa, biz Yevropalik mutaxassis olimlar guruhi bilan topilmalarni ekspertiza qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz va ularni restavratsiya qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Hozircha bular haqida qiymatini baholab beradigan mutaxassislarimiz oramizda afsuski mavjud emas. Shu sababga ko'ra ularni asl qiymatini hozirda baholay olmayapmiz. Sirojiddin akaning gaplariga men to'liq qo'shilaman. Albatta, ushbu topilmalarni barchasi turli xil yo'nalishlarda, turli xil sohalarga oid bo'lganligi sababli bitta yo'nalish o'zi, bitta san'atshunos yoki adabiyotshunosi o'zi bu haqida xulosa bera olmaydi. Ba'zi ashyolar borki, bizni mentalitetga, bizni mamlakatga, bizni hududga mutlaqo bir aloqasi jihatdan uzoqroq bo'lgan, turli xil madaniyatlarga borib taqaladigan ashyolar ham borki, bularni biz baho bera olmaymiz bu ashyolarga. Albatta, bu o'zini o'sha millatga, mentalitetiga xos bo'lgan, urf-odatlarga xos bo'lgan o'sha tamaddun vakillari tomonidan baholanganlari ma'qulroq deb o'ylayman. Endi hozirgi kunda mana oltin foliantlarni bir qisminigina mutaxassis olimlarimiz imkoniyat darajasida ko'zdan kechirib chiqishdi va ma'lum bo'ldiki, topilmalar orasida mana Rossiya imperatorlar saroylarini bezab turgan, bundan tashqari Germaniya, Avstriya, Vengriya, Shvetsiya hamda Fransiya qirolliklarini dvoryan vakillariga, burjuaziya vakillarini shaxsiy kolleksiyalarini bezagan o'sha noyob ashyolarni mavjudligi ularni original muhrlari bilan tasdiqlanganligini biz o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Mana oddiygina misol qilib aytishim mumkin. Mana qo'limdagi ushbu qo'lyozma asar. Bu qo'lyozma asarimizni masalan biz endi baho bera olmadik. Bu qanaqa asar, qachon yozilgan, qanday ma'noda yozilgan, nima asardan iborat va javob topish maqsadida Toshkent Islom universitetiga biz olimlarga buni ko'rsatdik. Natijasida Islom universiteti olimlari bizga xulosa berishdi. Bir haftada ushbu xulosaga ko'ra qo'limda turgan asar milodiy 1615-yilda yozilgan bo'lib, muallifi Al-Fahr Al-Xurosoniy, ya'ni meros ilmiga oid bo'lgan 10 dan ortiq asardan iborat bitta to'liq kitob. Ushbu kitob hozirgi kungacha mana dunyoning turli xil kataloglari, London, Berlin, Parij, Tehron, Kabul va Baku shaharlaridan ma'lumotlar olinganda bironta katalogda topilmadi. Bu degani, ushbu qo'limda turgan kitob hozircha dunyoda yagona hisoblangan asar hisoblanadi. 10 ta asardan iborat to'liq kitob. Dunyoda ushbu kitobni boshqa nusxasi yo'q. Endi bunga qanaqa baho berishni men bilmayman, to'g'risi mutaxassis emasmiz. Mana bu bizani oldimizda turgan katta muammolardan biri. Yana bitta oddiygina misollardan birini aytsam, bilamizki Turkiston sharshunoslik instituti Turkistonda 1918-yilda sharshunoslik instituti tashkil etiladi. Mana shu institutda juda mashhur nemis olimlari sharshunos Aleksandr Shmidt
hamda rus sharqshunoslaridan Aleksandr Simeonov ish olib borgan va umrini oxirigacha, ya'ni qamalguniga qadar 32 yilgacha juda katta kolleksiyani to'plashgan. Ushbu kolleksiya Toshkent shahrini qoq markazida izsiz 30-yillar o'rtalarida g'oyib bo'ldi. Savol tug'iladi, qayerga ketishi mumkin shunday noyob kolleksiya? Dunyoni bironta muzeyida hozircha mavjudligi tasdiqlanmagan. Va qarangki, taqdir taqozosi bilan biz mana shu kolleksiyani bir qisminigina topdik. Buni ishonch bilan aytishimga sabab bor albatta. Mana o'zingiz guvohi bo'lib ko'rishingiz mumkin. Mana qo'limda turgan ushbu tosh bosma asar Turkiston sharqshunoslik institutining muhri bilan tasdiqlangan 1918 yilda va noma'lum sababga ko'ra g'oyib bo'ldi. Uzoq yillar qorong'u zax yerto'lida yotdi. Va qidiruv natijasida universitetimiz olimlarining sa'y-harakati yordamlari bilan topildi. Mana birgina dalil. Misol. Yoki yana bitta dalilni ko'rishimiz mumkin. Mana hozir qo'limda turgan ushbu kitob. Biz bilamiz, 20 asr boshlarida shunday vaziyat yuzaga keldiki, Turkiston o'lkasidagi ziyolilar qatlami zamonaviy ilm-fan taraqqiyotini, uni fan sirlarini o'rganish maqsadida Yevropaga intila boshlashdi. Mana shunda atoqli davlat va jamoat arboblari Fayzulla Xo'jayev, Munavvar Qori Abdurashidxonov, Cho'lpon Abdurov Fitrat hamda Said Nosir Mirjalilovlar kabi ziyolilar O'zbekistonda ko'mak uyushmasini tashkil etishadi Turkistonda va ushbu ko'mak uyushmasi mamlakatimizdagi salohiyatli yoshlarni tanlab olib, ulardan 70 nafarini Germaniyada o'qishga jo'natishadi. Germaniyada 20-chi yillar oxirlari, 30-chi yillar boshlarida o'qib, O'zbekistonga qaytayotganlarda ularni deyarli O'zbekiston hududiga kelgan, Turkistonga qaytgan jamiki talabalarni o'limga mahkum qilinadi, qamoqqa olinadi. Ularning kelgusi taqdirlari hozirgacha bizga noma'lum edi. Mana men topgan ushbu kitob Berlinda nashr ettirilgan bo'lib, ya'ni O'zbekistondan borgan o'sha 70 nafar talabalardan biriga tegishli bo'lgan. Ya'ni bunga biz ishonch bilan eshitishimizga sabab ushbu kitobda mana Berlin 1927 yilda nashr etilgan tibbiyotga oid ilmiy kitob. Aynan talabalar 26, 27, 28, 30, 31 yillarda Turkistonga qaytib kelishgan va o'zlari bilan mana shunday sohaga oid bo'lgan ana shu yillarda nashr etilgan kitoblarni olib kelishgan. Bu mesela bittik misol. Mana ikkinchi topilmamiz. Germaniyada nashr etilgan ushbu kitob laboratoriya jihozlari katalogi hisoblanadi va ushbu katalogni mana boshida ko'rishimiz mumkinki. Mana yozib qo'yilgan Turkiston tajriba stansiyasi deb. Turkiston tajriba stansiyasi Abduvohob Murodiy ismli O'rta Osiyo Davlat Universitetini Tuproqshunoslik fakulteti talabasi tomonidan ushbu tajriba stansiyasi tashkil etiladi va juda qisqa faoliyat ichida 2 yil ichida juda katta yutuqlarga erishadi, ya'ni agronomlik sohasida, qishloq xo'jaligi sohasida. Ushbu talabamiz ham 30-yillardagi Stalin repressiyasi qurboni bo'lgan. Mana uni nomini bizga ochib bergan bittagina oddiy ashyo hisoblanadi. Demak, Abduvohob Murodiyni Germaniyadan olib kelgan buyumlari shu vaqtgacha topilmagan bo'lsa, mana bittasi bizani hozirda qo'limizda turibdi. Ya'ni tarixni o'sha mudhish qora kunlaridagi nohaq o'limga mahkum qilingan insonlarning nomini biz hech bo'lmasa mana shu ashyolar orqali tiklab olishimiz mumkin.